Savol. Taloq qilingan ayol eri bilan bir xonadonda yashasa, bunda qanday hukmlar bor? Taloq qilingan ayol taloq qilgan er bilan bir uyda yashasalar qanday bo'ladi? Agar taloq raj'iy taloq bo'lsa, bir taloq bo'lsa, ikkinchi taloq bo'lsa, shunda bo'lishi kerak o'zi. Taloq bo'lishi bilan tugunni ko'tarib otasiga ketish shariatda yo'q. Taloq bo'ldimi, iddani o'sha uyda o'tirishi kerak. Va uydan chiqmaslik kerak. Qaytish umidi bor. Shuning uchun ulamolar aytadiki, taloq qilgan erining ko'ziga har xil holatda ko'rinmay, o'zini orasida qilib, chiroyli bo'lib yasanib ko'rinsin. Ayolini yasangan chiroyli holda ko'rsa, taloq qilgan er qilgan ishiga afsuslanib, ko'ngli moyil bo'lib, endi qaytaman yana deb yarashib ketishini izlash kerak. Shuning uchun asosan taloq qilingan ayol iddani uyda o'tirsin degani shu. Hikmati shu. Chiqib ketsa nima bo'ladi? Chiqib otasiniga boradi. Ha deydi, palonchi bo'g'ir, mani bundoq qildi, bundoq qildi deb bo'lgan narsaga yana 5-10tani qo'shib gapiradi. Otasi men uni chopib yuboraman, otib yuboraman deb akasini yetalab keladi. Shu bilan ota-onalarning orasida urush bo'ladi. Ikkovini qo'yib qo'ysa, yarashib ketadigan bo'lsa ham, bular urushib umuman ajratib yuboradi. Shuning uchun shariatning hikmati haligi taloq bo'lmasligi kerak edi. Bo'ldi endi, nima qilsin? O'tirsin uyda. O'tirsin, iddasini shu yerda tutsin, saqlasin va haligi nasihatga amal qilsin. Chiroyli bo'lib ko'rinib, yasanib ko'rinib, erini ko'ziga yaxshi bir odam tursin. Er achig'idan tushib, yarashadiganini deyishga, demak, moyil bo'lsin. Ana shuni qilinadi. Xo'p, endi 3 taloq bo'lib ajrashadigan bo'lib qoldi. Endi bunda 3 taloq bo'lib ajrashadigan bo'lib qolgandan keyin bular tamoman bir-biriga begona bo'ladi. Unda ko'rinish, qolish boshqalarga hech qanaqa yo'l qolmaydi, chunki endi yarashishni umidi yo'q.